Video ko'rib o'tirsam, bitta rosa aqlli odam chiqdida, aytyapti: "Gapirayotgan paytingizda kimdir gapingizni bo'lishlariga yo'l qo'ymang. U sizni shaxsiy chegaralaringiz. Agar kimdir gapingizni bo'lsa, iltimos, meni gapimni bo'lmang deyishga harakat qiling. Hatto u dadangiz bo'lsa ham", deydi. Dadangiz bo'lsa ham, dada gapni bo'lmaydi. Dadani dadasi haqida gapirayotganingizda indamay turishi mumkin. Boshqa payt ham gapni bo'l. Siz gapirayotganingizda dadangiz gapiraversa, siz dadangiz gapirmoqchi bo'lgan mahalda oldindan bilmasdan gapingizni noto'g'ri paytda boshlagan bo'lasiz. Iloji yo'q. Dada gapimni bil. Voy, bu suitsid yangi usulimi bu unaqa deyish? Men sizlar bilmadim, men unaqa deya olmayman. Men ikkinchi marta tug'ilmayman уже. Qanaqa shaxsiy chegaralar ham buzmay. Qanaqa shaxsiy chegara? Sen o'zi dadangni shaxsiy chegarasidan tug'ilgansan, dovdir. Qanaqa shaxsiy chegara? Gapirish mayli, uyquni ham bo'lishi mumkin bo'lgan yagona odam dada. Kechqurun 3:30da uxlab yotganingizda telefon qilib turib, "Ha, uxlamayotgandim." Yo, uxlayotgandim deya olmaysiz, chunki keyin yana дальше o'sha issiq joyda yotishingiz kerak. Yo'q, siz oshnalarim bilan o'tiruvdim, anaqa Braziliyani aholisi qancha ko'rib bergin. Video ko'rib o'tirsam, bitta rosa aqlli odam chiqdida, aytyapti: "Gapirayotgan paytingizda kimdir gapingizni bo'lishlariga yo'l qo'ymang. U sizni shaxsiy chegaralaringiz. Agar kimdir gapingizni bo'lsa, iltimos, meni gapimni bo'lmang deyishga harakat qiling. Hatto u dadangiz bo'lsa ham", deydi. Dadangiz bo'lsa ham, dada gapni bo'lmaydi. Dadani dadasi haqida gapirayotganingizda indamay turishi mumkin. Boshqa payt ham gapni bo'l. Siz gapirayotganingizda dadangiz gapiraversa, siz dadangiz gapirmoqchi bo'lgan mahalda oldindan bilmasdan gapingizni noto'g'ri paytda boshlagan bo'lasiz. Iloji yo'q. Dada gapimni bil. Voy, bu suitsid yangi usulimi bu unaqa deyish? Men sizlar bilmadim, men unaqa deya olmayman. Men ikkinchi marta tug'ilmayman уже. Qanaqa shaxsiy chegaralar ham buzmay. Qanaqa shaxsiy chegara? Sen o'zi dadangni shaxsiy chegarasidan tug'ilgansan, dovdir. Qanaqa shaxsiy chegara? Gapirish mayli, uyquni ham bo'lishi mumkin bo'lgan yagona odam dada. Kechqurun 3:30da uxlab yotganingizda telefon qilib turib, "Ha, uxlamayotgandim." Yo, uxlayotgandim deya olmaysiz, chunki keyin yana дальше o'sha issiq joyda yotishingiz kerak. Yo'q, siz oshnalarim bilan o'tiruvdim, anaqa Braziliyani aholisi qancha ko'rib bergin.